Mamlakatimizda qurilish sohasi tubdan isloq qilinadi. Har bir hududda bosh rejalarni ishlab chiqish, loyihalash, qurilish materiallarini xarid qilishdan tortib, tayyor inshootni foydalanishga topshirishgacha bo'lgan jarayonda shaffoflikni ta'minlash va korrupsiyaning oldini olish uchun yangi tizim joriy etiladi. 29-yanvar kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida uy-joy va kommunal xo'jaligi, transport va ekologiya sohalari bilan birga qurilish yo'nalishidagi asosiy kamchiliklar ham tahlil qilindi. Aniq vazifalar belgilab berildi. Sohaga zamonaviy standartlarni joriy etish, barpo etilayotgan obyektlar sifatini ta'minlash zarurligi ta'kidlandi. Mutasaddilarga qurilish standartlarini xorijiy tajriba asosida yangilash, qurilish materiallari sanoatida yashirin iqtisodiyotga barham berish, tizimni raqamlashtirish jarayonlarini jadallashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Hozirgi sharhimiz shu haqda. Resurs usulidan hajm usuliga o'tish, shartnomalarni to'liq raqamlashtirish, 2.5 milliard dollarlik yangi loyihalar. Mazkur o'zgarishlar sohani kelgusida yanada rivojlantirishga yo'naltiriladi. Investitsiya dasturi doirasida 1637 ta infratuzilma inshooti quriladi. 80 ming xonadonli 1800 ta uy-joy va 45 ta yangi O'zbekiston massivlari barpo etiladi. Kelgusi yil 1-yanvardan barcha loyiha smeta hujjatlarini tayyorlash, qurilish va ularni qabul qilishda resurs usulidan voz kechilib, hajm usuliga o'tiladi. Resurs usulida, ya'ni o'sha hisoblanadigan qiymat, ishchi sarfi kuchi va o'sha texnikada ishlatiladigan har bitta detallar bo'yicha alohida hisob-kitob qilinadi. Hisob-kitob qilinadigan hujjatlar ko'pligi va o'sha qurilish tashkilotiga, tadbirkorga ortiqcha qog'ozbozlik, ortiqcha tekshiruvlarni keltirib chiqarardi. Hajm uslubida esa qo'yilgan maqsad va sifat bittada bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha tekshirishda ham bu o'z natijasini ko'rsatadi. Mana shu qurilishimizda aynan shu resurs kamligi hisobidan mana qurilishlarimizda to'xtalishlar, kechikishlar bo'lgan, bo'lib o'tgan yig'ilishda prezidentimiz tomonidan resurs usulidan hajm usuliga o'tilishi tadbirkorlar uchun katta imkoniyatlar yaratadi. Xalqimizga sifatli, ishonchli hamyonbop qilib uy qurib berish imkoni yaratadi. Endilikda sohani korrupsiyadan xoli qilish maqsadida qurilishda tuziladigan barcha inshootlar, barcha shartnomalar raqamlashtiriladi. Dalolatnomalar shaffof qurilish milliy axborot tizimida tasdiqlanadi. Axborot texnologiyalarisiz hech bir sohani tasavvur qilib bo'lmaydi. Shu qatori qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasiga ham raqamlashtirish kirib kelganiga ancha bo'ldi. Bu borada tizimda 15 tadan ortiq elektron tizimlar ishlab chiqilib, amaliyotga joriy qilindi bugungacha. Sohadagi raqamlashtirish, sohadagi ish jarayonlarini soddalashtirish, aholi va tadbirkorlarga qulayliklar yaratadi va eng asosiysi sohadagi korrupsiyani, sansalorlikni va ortiqcha qog'ozbozlikni butunlay to'xtatishga yordam beradi. Davlat rahbari tomonidan qurilish va uy-joy kommunal sohasini raqamlashtirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. O'zimiz uchun alohida dastur qilib oldik, o'zimiz oldimizga aniq vazifalar belgilab oldik va amaliy ishlarga kirishdik. Shaharlarni rejalashtirishdagi kamchiliklar ham yo'q emas. Ayrim binolar pala-partish, ko'chalar qiyofasiga nomutanosib qurilyapti. Shu bois o'zboshimchalik bilan va noqonuniy qurilgan obyektlarni tartibga solish bo'yicha yangi tizim yaratiladi. Albatta, hurmatli prezidentimiz yig'ilishda shaharlarni rejalashtirishdagi kamchiliklarni ham ko'rsatib o'tdilar. Biz shaxsan xalq vakili sifatida hududlarda yurganimizda o'zimiz bevosita guvohi bo'lyapmiz noqonuniy qurilishlarni, tartibsiz qurilishlarni, haligi rejasiz amalga oshirilgan ishlarni guvohi bo'lyapmiz. Albatta, mana ko'p qavatli uylarda noqonuniy qurilishlarni qurish natijasida mana yong'in sodir bo'ladimi, yong'in mashinasini yoki tez tibbiy yordam mashinasini kirib kelishidagi ana shu to'siqlar katta-katta bir muammo larda keltirib chiqarishi biz bunga ko'zimiz guvohi bo'lib turibmiz. 2023 yilda ham shahar sozlik normalari bizda ishlab chiqildi. 15 dan ortiq shahar sozlik norma va qoidalari tasdiqlandi. 30 ga yaqin reglament, 27 ta standartlar tasdiqlandi. Bu albatta o'sha eng rivojlangan mamlakatlar bilan birgalikda hamkorlikda ishlab chiqilayotgan shahar sozlik norma va qoidalari. Joriy yilda ham maqsadlar ulkan. Yevrokodlarga o'tish bo'yicha ham alohida topshiriq berildi. Bu bo'yicha hozir dasturlar ishlab chiqilyapti. Shu dasturlarga asosan yana qo'shimcha axborotlar berib borilib, barcha qo'yilgan vazifalar o'z vaqtida bajarilishi tartibga solinadi. Joriy yilda 170 ta, kelasi yili kamida 300 ta shahar va shaharchaning bosh rejasi ishlab chiqiladi. Mening hududim platformasi ishga tushirilib,
Har bir reja aholi bilan muhokama qilinadi va ijrosi bo'yicha jamoatchilik nazorati o'rnatiladi. Qurilish materiallari sohasida yashirin iqtisodiyotga chek qo'yish, bu borada elektron klassifikatorni ishga tushirish bo'yicha 2025-yil 1-yanvardan byudjet hisobidan qilinadigan barcha xaridlar Soliq qo'mitasining e-ombor platformasi orqali amalga oshiriladi. Davlat rahbarining topshiriqlariga asosan loyiha ofisi tashkil etish belgilab berildi. Bu nima degani? 10 milliarddan yuqori bo'lgan loyihalarni loyiha ofisi tomonidan ko'rib chiqiladi. Bu byudjetda samarasiz ishlatiladigan mablag'larni va qurilishda yashirin iqtisodiyotni oldini olish maqsadida loyiha ofisi tomonidan takliflar berilib, o'sha katta loyihalar asosan ulardan, ya'ni filtrdan o'tadi. Bunda o'sha istiqbolda sarf qilinayotgan mablag'larni samarasiz ketishini oldini oladi. Shuningdek, davlatimiz rahbari yangi uy-joylar tan narxi masalasiga alohida to'xtaldi. Quruvchi kompaniyalarni moliyaviy resurslar bilan ta'minlash maqsadida ipotekani qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil qilinishi belgilandi. Investitsiya dasturi doirasida 9 ta qozonxona va 79 kilometr issiqlik tarmoqlarida qurilish rekonstruksiya ishlari bajariladi. Natijada hududlardagi 475 ta ko'p qavatli uylar va 41 ta ijtimoiy soha obyektlarining issiqlik ta'minoti yaxshilanadi. Shuningdek, bino va inshootlarning seysmik mustahkamligi, yong'in xavfsizligi va boshqa xavflar bo'yicha sinov ishlarini o'tkazish uchun Toshkent viloyatining Toshkent shahriga chegaradosh hududida poligon barpo etiladi. Prezident videoselektor yig'ilishda bergan topshiriqlaridan kelib chiqqan holat bu topshiriqlar ijrosi ustidan deputatlik va parlament nazoratini kuchaytirishni o'zimizga vazifa qilib oldik. Sohalarga oid qonunchiligimiz bor. Mana shu qonunchiligimizni takomillashtirish, o'sha qonunchilikdagi ayrim bo'shliqlarni to'ldirish mana bugungi talabdan kelib chiqqan holatda. Mana shu infratuzilmalarni yaxshilash, aholimizni qulay bir shinam uy-joylarda yashashi, bu ishlar hammasi xalq uchun qilinyapti.